Assalamu alaikum barchaga. Sizlar bilan Lochinbek Abduhasimov. Bu darsda o'sha bundan oldingi ikkita darsdagi tuzilgan kalkulyator dasturini, demak, yana ozgina kamchiliklarini to'g'rilab, o'sha qo'shimcha funksiyalar qo'shishni ko'ramiz. Demak, birinchi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bizda, demak, dastur tuzish jarayonida asosan bir nechta xatoliklar kelib chiqishi mumkin. Masalan, to'g'rilab bo'lmaydigan xatoliklarda. Bunga misol keltirishimiz mumkin. Mana shu kalkulyator dasturida yoki kalkulyator dasturini tuzayotgan jarayonimizda foydalanuvchi bizda aniqlanmagan, demak, amallarni bajarishga buyruq bergan vaqtda. Masalan, bulardan misol 0 ga bo'lish. Masalan, 0 ga bo'lish mumkin emas, to'g'rimi? Ana shu 0 ga bo'lish amalini berganida bizni dasturimiz qanaqa ish tutadi? Mana shuni ko'rishimiz kerak. Demak, mana dastur ishga tushiramiz. Masalan, 32 bo'lingan 0 ishga tushirib ko'rsam, mana dastur ishlashdan to'xtadi-da, sirasi xatolik haqida xabar beryapti bizga, o'sha 0 ga bo'lish mumkin emas degan xabarnoma chiqarib beryapti. Endi biz shunday qilishimiz kerakki, o'sha dastur ishlayotgan jarayonda dasturga o'sha shunaqa xatolik yuzaga kelganda qanaqa yo'l tutishini ko'zda tutib ketishimiz kerak. Buning uchun o'sha teng amaliga kiramiz. Tengda mana yozgan edik har bir amal uchun, mana shu yerda bo'lish amalini qismiga kelamiz. Mana bo'lish uchun shu yerga qo'shamiz. Mana demak, bu try catch so'zlar orasida yoziladi. Mana try ichida yozilgan o'sha amal, qanaqadir amalda o'sha xatolik yuzaga keladigan bo'lsa, bu qismi ishlamaydi-da. Mana bu catch ichidagi nima bajarilib ketadi. Ya'ni agar mana bu yerda bizga kiritib bersa, b o'rniga 0 kiritib qo'yadigan bo'lsa, buni bajarmaydi-da. Undan keyingi mana bu ketishni ichidagi o'sha xatolik, demak, 0 ga bo'lish mumkin emas degan yozuv label 1 ga chiqarib beradi. Demak, dastur ishlatib ko'ramiz mana. Dastur hozir ishga tushib ko'raman. Nima bo'ladi? Masalan, o'sha Qudboyga 32 bo'lingan 0 ishga tushirsam, mana dastur hech qanaqa ishlashdan to'xtamadi, faqat xatolik haqida xabar beryapti. O'sha dastur ishlash davomida bu xatolikni biz to'g'rilamaymiz, chunki u aniqlanmaganda. Faqat bu xatolikni aylanib o'tishimiz mumkin. Ya'ni 0 ga bo'lish mumkin emas degan oddiygina xabarnoma chiqarib berishimiz mumkin. Mana shu xabarnomani chiqarish uchun o'sha try catchdan foydalandik. Xo'p, endi kalkulyatorimizga yana bitta qo'shimcha funksiya o'sha telefondagi kalkulyatorlarda bor. Bu masalan, kalkulyator ishlatib ko'rsang, hozir bironta son yozadigan bo'lsak, bizning kalkulyatorimiz o'zi mana bu qism bor edi, mana buni endi qo'shib qo'ydim. Sini bosganda hammasini o'chirib yuboradigan. Endi masalan, katta son yozganimizda uni bitta-bitta o'chirish kerak. Mana 7 ni birinchi o'chirish kerak, keyin 4. Uni o'chirish uchun mana qo'shimcha button tugmasini qo'shdim, yana bitta. Bunga strelka yozib qo'ydim. Va bu tugmani bosganimda nima sodir bo'lishi kerak? Mana o'sha qismi, o'sha kodi bu yerda nima bo'lyapti? Demak, string s degan o'zgaruvchi e'lon qilyapti. Buni o'sha textbox'dagi yozuvga tenglayapti. Textbox'dagi yozuv eski yuklab olgandan keyin textbox'dagi yozuvni olib tashlayapti. Olib tashigandan keyin nima bo'lyapti? Demak, for sikli ichida 0 dan boshlab s.length degan narsa, bu s stringning o'lchovi degan. Masalan, deylik, 4 xonali son bo'ladigan bo'lsa, s.length bu 4 ga teng bo'ladi. s.length bu 4 minus 1, ya'ni 3 bo'lyapti. Masalan, 4 xonali son bo'lsa 3 bo'lyapti. O'shani stringlardan bizda massiv sifatida foydalanish mumkin. Ya'ni si degani, masalan, s1 bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha string satrdagi birinchi, demak, masalan, salom deb yozilgan bo'lsa, birinchi harfi s bo'ladi. Masalan, s0 to'g'riroq. s0 bizda s bo'ladi. s1 bo'lsa a bo'ladi.
Baha kazı o şey. S toramız mesela. Demek S toramız bizde salam bula diye mesela mage teyim bula. Bu düşünün ne? O şey hastadan, string hastasından faydalanıl yaptı. Ne mobil yaptı o şey? Demek textbox'dagi narsani o'chirib tashlagandan keyin textbox'ga yana o'sha satrni qo'shib qo'yyapti-da, faqat oxiridagi bitta yozuvni olib tashlayapti. Faqat mana shu funksiya qo'shildi bu yerda. Demak, dastur ishlatib ko'ramiz. Masalan, son yozyapman-da. O'chirishni bossam, mana bitta bitta o'chirib beryapti bizda. Yana yozyapman. Bitta bitta o'chirib beryapti. Mana bu qo'shimcha funksiya ham qo'shildi. Demak, yani bu kalkulyatorda yana qo'shimcha funksiyalar bor. Bularni demak batafsil ko'rsatib tushuntirib o'tirmayman. Sal tezroq variantda tushuntirib ketaman. Mana bu qo'shimcha funksiyalarni belgilaganimda yangi o'sha pastida qo'shimcha funksiyalari ochilyapti. Demak, tub va murakkabligini aniqlash, ildiz kvadrat ildizini hisoblash, işte sonni kvadratga oshirish, sonni darajasi, natural bo'luvchilar soni, natural bo'luvchilar yig'indisi, umumiy bo'luvchilar soni, EQ-BQ-larni ham hisoblab beryapti. Bular uchun maxsus kodlar yozilgan. Masalan, tub yoki murakkabligini aniqlash uchun qanaqa kod yozilgan ko'ramiz hozir. Yoki o'sha oynani o'zini chiqish uchun qanaqa kod yozilgan. Uni ko'rishchi, mana o'sha qo'shimcha funksiyalar, ya'ni bu yerda checkbox joylashtirilgan, checkboxga qanday kod yozilgan mana. Checkboxni 2 marta bosib kirdim-da mana. Agar checkbox checket degan, agar checkbox belgilangan bo'lsa degan ma'noda ketyapti. Button 1, button, xullas buttonlari mana bu pastdagi buttonlar, mana bu mana shu pastdagi buttonlar ko'rinadigan bo'lsin degan kod yozilgan. Bu pastida o'sha dastur ishlab ko'rsatganimizda ko'rinadi. Hozir to'xtatingiz. Mana shu buttonlar ko'rinsin degan kod yozilgan. Aslida bu hozir Forum 1 ishga tushgan paytda mana yolg'on deb qo'yganman. Bular ko'rinishini yolg'on deb qo'yganman. Mana bu yerda checkbox belgilangandan keyin bo'lsa mana rostga aylanadi hammasi. Ya'ni ko'rinmay turgan edi, ko'rinadigan bo'ladi. Mana bu oxiridagi narsa Forum 1 o'lchovi, auto size xossasi shuni yoqadi. Ya'ni birinchi auto size xossasi o'chig'idi. Aslida mana bu yerda buttonlar turadi, joyida turgan bo'ladi. Lekin просто bularni ko'rinmaydigan qilganim uchun avtosayz xossasi yoqib bo'lganda o'sha oshiqcha joyi olib tashlaydi bizda, mana bunday kichrayib qoladi oynamiz. Shuning uchun ham ko'rinmaydi bizda. Avtosayz xossasi yongandan keyin anavi batonlarni ham ko'rinadigan rost holatga keltirgandan keyin mana bunday ochilib qoladi, mana qo'shilib qoladi mana batonlar. O'shanda hozirgi holat yuzaga keladi. Masalan, mana yana boshqatini ishlatib ko'rsating. Dasturni mana qo'shimcha funksiyalarni bosadigan bo'lsam, pastdagi oyna qo'shilib ochiladi mana. O'sha buttonlar false bo'lib turgan edi, ko'rinmaydigan bo'lib turgan edi. O'sha qo'shimcha funksiyalarni bosganimdan keyin pastida ko'rinib qolyapti-da, avtosayz xossasi o'sha mana bu buttonlarni ham sig'adigan holatga keltirib qo'yyapti oynasi. Endi buni fonlari qora rangda bo'lishi, boshqasi bular hammasi oddiy xossalar. Mana bu yerda masalan, Forum 1 fonini o'zgartirish uchun Forum 1 ga bir marta bosamizda, mana bu yerda o'sha funksiyalar bor o'zimda, ko'rsa bo'ladi buni. Mana kolori, rangi, xullas hammasini ko'rsa bo'ladi. Buni foniga rasm qo'ysa ham bo'ladi. Mana imageni bostirib, uchta nuqtasini bossam, mana bu yerda rasm tanlash kerak bo'ladi, importni bosib. Bu unchalik shart emas bo'lgan narsa.